Reklamalik ishlaringiz bo'lsa, bemalol kelaverasizlar Yangi bozor центр da banner sexga. Mana shu брат larimiz xizmatda. Mana. Eshityapmiz biz hozir. Migaga 12 22 yopishtiryapti. 12 26 da yetdi, avtoshot izlama. 12 26, ova. Kelishmay qoldi o'xshaydi. 1056 turgan ekan deydi. Наколенка o'rni qolgan ekan. Avval shunda ishlagan o'xshaydi bu bola. Ha. Hozir mana 12 megaga 12 megani qo'ydik. Yangi bozor Urganch Gullar yo'lni bo'yida banner xonaga keldik. Ne ishlaringiz bo'lsa, bannerlik, rasmlik, 3 4 rasm, ha, shunday ishlardan qilaverasizlarmi? Ova. Mana shu брат larga murojaat qilaverasizlar, do'stlar. Mana shu yerda yo'lni ustida bo'ladi. Nechaga ul rasmlar ham chiqarib beraverasizlar, ha, rasmida. Rasmlar, portretlar, nechta размер bo'lsa, hammasini chiqaraveramiz. Kelaverasizlar shu yerga. Telefon nomeri operatsiya bo'ladi. Harflar yana. Bo'rtma harflar ham bo'ladi, ova. Nerede yozilib turibdi mana nima xizmatlar qilishi. Kserokopiya tislama, shu reklama bannerlar, katta rasmlardan qilib beradi, taxlab. Ha? Ova. Kelaverasizlar shu yerga. Shu yigitimiz xizmatda. Omon bo'lasizlar, kelinglar.